Assalomu alaykum, hurmatli prezident, hurmatli yig'ilish ishtirokchilari. Sizning bugungi tarixiy ma'ruzangizni eshitib ta'sirlandim. Sababi 15 yildan beri men shu tizimda ishlayotgan bo'lsam, bu birinchi marta bo'layotgan tarixiy uchrashuv. Siz bizga hozir 8 ta yo'nalishda 15 ta asosli takliflarni bildirdingiz va mana shu takliflarni ichida meni yuragimga juda ham yondirib yorgani mehnatga haq to'lashni aynan minimal belgilayotgan paytimizda kasaba uyushmalari ishtirok etsin dedingiz. Bu biz uchun juda ham katta tarixiy voqea. Yana siz alohida to'xtalib o'tdingiz raqamlashtirish bo'yicha, sun'iy intellekt bo'yicha, chunki hozirgi kunda sun'iy intellekt imkoniyatlaridan foydalangan holatda aynan platformali bandlik masalasiga, chunki bu yerda kuryerlar bor, yetkazib berish xizmati, frilanserlar bor, taksistlar bor. Ularning mehnatini muhofazasi, ularning ijtimoiy himoyasi bugun qanday holatda? Bularga e'tibor qaratish kerak deb aytdingiz. Biz o'zimizga aniq yo'nalishlarni belgilab oldik. Yana bir jihatga e'tibor qaratishni juda ham xohlayman. Sababi bo'layotgan islohotlar bilan bog'lab aytadigan bo'lsam, konstitutsiyaviy islohotlar jarayonida minimal iste'mol xarajatlarini belgilash bo'yicha 2023-yilda juda katta o'zgarish bo'ldi. Aynan konstitutsiya bilan muhrlanishi bu haqda juda ko'p gapirilardi avval, lekin hech kim yurak yutib buni konstitutsiya darajasiga ko'tarmagan va kambag'allik ham rasman tan olinmagan. Lekin siz o'zingizni qat'iyatingiz bilan kambag'allikni bartaraf etishni umummilliy harakatga aylantirganingizni mahalla yettiligi, bunga soliqchilarni, bankirlarni, hattoki mutasaddi organlarni ham jalb etganingiz, bunda nuroniylarning ham faol ishtirokini alohida ta'kidlash joiz deb bilaman. Va hozir biz mehnatkashlarni mehnat muhofazasi haqida gapirar ekanmiz. Bugun O'zbekistonda 20 milliondan ortiq mehnat resurslarimiz bor va uni 16 millioni iqtisodiy faol aholi va 8 millionga yaqini bugungi kunda rasmiy va yana shunchasi norasmiy band bo'ladigan bo'lsa, ularni bandligini ta'minlash masalasi, mehnat huquqlarini, ijtimoiy himoyasini, mehnat muhofazasini ta'minlashda mehnatkashlar sizni amalga oshirayotgan islohotlaringizda o'zi his etib turibdi. Kasaba uyushmalari so'nggi 8 yil ichida baxtsiz hodisalarni tahlil etib, hukumatning oldiga kirita boshladi va hukumat tomonidan preventiv choralar ko'rila boshladi. Bu ham avval bo'lmagan ishni hozirgi kunda amalga oshirayotgani va mehnatni muhofaza qilish masalalarida baxtsiz hodisalar haqida ham aytib o'tildi. Baxtsiz hodisalarni yagona tizimi, mehnatda mayblanish, nogironlik haqida kuyinib hozir gapirdingiz va yagona tizim bo'lish kerak, buni raqamlashtirish kerak deganingizga biz to'liq qo'llab-quvvatlaymiz bu fikringizni va bu juda ham bugungi kundagi muhim masala. Chunki nogironlik sababli ularni qayta kasbga tayyorlash, yangi ish o'rinlari yoki bo'lmasa ularni o'qitish masalasi bu konstitutsiyada muhrlandi. Davlat bandlikni ta'minlaydi, kambag'allikni qisqartiradi, o'qitadi, kasbga tayyorlaydi, qayta tayyorlashni rag'batlantiradi. Axir shuncha imkoniyatni bizga qilib berganingizdan keyin bu hozirgi biz aytayotgan masalalarni yechimiga jiddiyroq e'tibor qaratmasak bo'lmaydi. Va baxtsiz hodisalar haqida yana bir narsani aytmoqchiman. Ularning iqtisodiy oqibatlarini ham aytib o'tdingiz. Ularning iqtisodiy oqibatlarini hisob-kitob qilish tartibotlarini, baxtsiz hodisalarni klassifikatsiyasini ishlab chiqishni ham joyiga qo'yishimiz kerak. Va bizda hozirgi kunda tabiiy iqlim sharoitlarida o'ta zararli, o'ta xavfli ishlarda mehnat qilayotgan mehnatkashlarimiz bor. Va aynan mana shu mehnatkashlarimizga maxsus kiyim-bosh, maxsus poyafzal, shaxsiy himoya vositalari bilan ta'minlanish masalalarida ham kasaba uyushmalarining birgalikdagi ishtiroki va ish beruvchilarning bunga diqqat e'tibori juda ham muhim. Hurmatli prezident, siz bugun bizga bergan takliflaringizni amalga oshirishimiz uchun bizdan juda katta tashabbuskorlik, fidoilik talab etiladi. Ishontirib aytamiz, metindek jipslashib sadoqat bilan xizmat qilamiz.